Assalomu alaykum, azizlar. Ijtimoiy tarmoqlar aziz vatandoshlar. Яма ni ko'ryapsizlarmi? Kartoshka яма. Bu Andijon tumani. Andijon tumani Jahon bozoridan chiqish hududida mana shunaqangi яма lar bor. Яма ham qo'ziqorinni bolasiga o'xshab bolalar ko'rgan. Ko'ryapsizlar? Bittali o'zi bir tomonlama yo'l olib qo'yganda bu яма ga tushmasa, ikki nari tomonga o'tish bo'ladi ekan shofyorlar. O'ta ahvol chataq, abgor. Xullas, yo'llar bambarbe bo'lib ketgan. Яма misan яма bo'lib ko'rishinglar mumkin. Dahshat яма, qo'ying bu haligi bir aytardi-yu, bir qop kartoshka sig'adi deb. Mana bitta qopni solib qo'ysa, qop mana sig'ib qolibdi, яма bo'lib qoldi. Mana Jahon bozori hududi. Mana azizlar, яма misan яма lar.